Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Et-tayyibin et-tahirin. Amma ba'd. Cenab-ı Allah Subhanahu ve Teala ve Tekaddes ki hamdü sana Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge dua salam yollab bolgandan keyin maqsad kelsak bugun so'zlamoqchi bo'lganimiz Sadr Sharia Ubaydullah ibn Mas'ud al-Mahbubi al-Bukhari rahimahullah yazgan Tenqihul Usul fi ilmil usul degan kitobning 4-dersiga keldik. Endi biz bundan ilgirki derslarda usulul fiqh deganning nima ekanligini, lug'at jihatdan nima degan bo'lganligini, istiloh jihatdan nima degan bo'lganligini ayrim holda bayon qilib kelgan edik. Va usulul fiqh deganning kitob, sunnat, ijmo, qiyos ekanligini bayon qilib o'tgan edik. Endi deydi musannif rahimahullah فَنَضَعُ الْكِتَابَ عَلَى قِسْمَيْنِ Biz bu qulimizdagini bu kitobni ikki qismga bo'lamiz deydi. El-qismul evvelu fil adillati şer'iyyah ve hiye ala arba'ati erkan. Birinci qism şer'i deliller hakkında. Ve hiye deydi. Ve o şer'i deliller bolsa ala arba'ati erkan. 4 ruknuga bölünüdü. Hem de bu 4 rukun qansi? Tabii birincisi kitap hakkı, kitap hakkında sözleydi. İkincisi sünnet hakkında sözleydi. Üçüncüsü icma hakkında sözleydi. Dördüncüsü kıyas hakkında sözleydi. Hem de er-ruknul evvelu birinci rukun. Birinci rukun. Rukun degen bir öynükki eğer türük selingan öy olsa öyünün türükki degen boludu. Eğer kışlap selingan öy olsa öyünün 4 tane bücügeni gözü tutamdı. Yani bu bucak bolmasa öy turanmaydigan en muhim asasi kısmı demek. Öyünün gevdesidik en muhim gevden demek. Rukun degen gibi. 4 tane gevde, 4 tane asasga kurulgan demekçi. Hem birinci rukun kitap hakkında toxtuludu. Hem de kitap degenimiz değil mi? Kitap degen yani Kur'an'ı demekçi. Kur'an'ı demekçi. Hem de musannif rahimahullah tehimi çöndürüp deydi ki ve huve ma nuqila ileyna beyne deffeteyil mushafi tevaturan. Yani o Kur'an degenimiz bizge Kur'an yazılgan kitapның ikki muqavasının arasındaki mutawatir halatda kelgan oyatlardir. Bunda tushunadi. Endi mutawatir deganni tushunib bilsak, istiloh hadis kitoblarida tafsili bayon qilingan. Mutawatir degan ya'ni bir rivoyat, bir so'z, bir rivoyatning nurg'unlagan kishilar tarafidan nurg'unlagan kishilarga aytilishi, rivoyat qilinishi. Taki bizga yetib kelgan qadar nurg'unlagan, yani yolg'on aytishi, bu so'zning yolg'on bo'lish ehtimolligi 0% bo'lgan. Qat'an yolg'on bo'lib qolish ehtimoli bo'lmagan, kichikkina shubham bo'lmagan holatda nurg'unlagan kishilarning rivoyat qilib kelgan ishonchli xabarni mutawatir xabar deb ataladi. Yani Qur'oni Karim bizlarga shu Qur'oni Karimning ichidagi surlarning hammasi shunday mutawatir holatda kelgan. Endi mutawatir degan gapning o'zi bilan ham birmuncha kitoblar chiqib ketadi endi. Masalan, qolgan kitoblar chiqib ketadi. Qur'oni Karimdan boshqa Tevrat, İncil, Zabur degandek ilgirki payg'ambarlarga nozil qilingan, lekin ummatlarga uni kelgan shu yo'ldagi odamlar Yahud Nasaralar o'zgartib o'tgandek kitobni o'zgartib o'tgan, ba'zilaridan hech qanday asar qolmagan, ba'zilarini o'zgartib o'tgan ishonchsiz, tavatur yo'ldan kelmay, balki ahad bir ikki odam bilan ishonchsiz odamlarning qo'lidan yetib kelgan kitoblar chiqib ketadi. Va buning bizniki shu Qur'oni Karimning ichiga yozilgan degan gap bilan hadis quddusiylar va hadis nabaviylar chiqib ketdi. Chunki Qur'oni Karimning ichiga hadis quddusiy yozilmagan va hadis nabaviy yozilmagan. Chunki ular ko'pincha mutawatir emas va agar mutawatir bo'lgan taqdirda Qur'oni Karimda yozilmagan. Va
mutavatir qiraat degan gapimizdan yani qiraat shadda deb qiraatlar masalan Abdullah ibn Mas'ud roziyallohu anhuning qiraati deydigan ayrim mushaflar masalan o'zida qiraatlar yani ko'p mana nurg'ulg'an sahobalardan rivoyat qilinmagan faqat bir sahoba ikki sahobadan rivoyat qilingan qiraatlar hatto mushu qiraatlar ham Qur'oni Karimning ichiga yozilmagan masalan shularning hammasi chiqib ketadi yani Qur'oni Karimniki mana mushu ma tushuntirishlar Qur'oni Karim deganda ham tushungan bo'lsak musannif rahimahulloh deydi vala davr endi vala davr degan gap nima gap desa davr degan gap yani bu mantiqiy xatolik emas davr degan gap nima gap desa bir narsani tunishtirishda yeni bir narsaning bununga qarashli bo'lib qolishi buning qarashli bo'lib qolishi bir odam bir narsani tunishtiribdi tunmayotgan bir odamga masalan men bir talibimga yoki bir balaga tunmayotgan bir odamni tunishtirmoqchi u tunmayotgan odamning ismi Elyahun u odam igiz odam balamni deb tunishtirib bu balag'ini deb tunishtirib men ayna igiz odam balam deydi u igiz odam degan kim ati yani Elyahun dedim Elyahun u balam deydi Elyahun kim çünkü mukammallik u igiz odamning mukammallik Elyahunning mukammallik Elyahunning kim ati igiz odam deyman yani bunda desam bu nima mantiqiy xatolik edi buni arab tilida davr deb ataydi mantiq ilmida davr deb ataydi davr yani bu bunda tushuntirganlik Qur'oni Karimda davr emas deydi endi nima qilib davr emas deydi musannif rahimahulloh desa İbn Hacib rahimahullah o'ziniki muxtasarida yana muxtasar İbn Hacib deb intahin mashhur bir usul kitobi bor hamda İbn Hacib rahimahullah o'ziniki muxtasar kitobida usul kitobida bizning mushu ta'rifga bunda Qur'oni Karimni Qur'oni Karim yozilgan kitobning ikki muqovasining orasidagi mutavatir holati bizga yozilib kelgan kitob. Qur'oni Karim yozilgan kitobning ikki muqovasining orasidagi mutavatir holati bizga naql qilinib kelgan kitob deb tunishtirishni deb Ibn Hacib nima deb rad qildi. Bunda tunishtirsak bir davr bo'lib qoladi. Ya'ni mantiqiy xatolik yuz beradi bu yerda. Qanday deganda chunki Qur'oni Karimni mushafda naql qilinib kelgan oyatlar deb tunishtirsa, agar boshqalar so'rab qolsa, "Adada mushaf degan nima?" deb so'rab qolsa, bu joqda lozim javob berish lozim bo'ldiki, mushaf degan Qur'onda yozilgan kitob degan bo'ldi. Unga ham Qur'onda yozilgan kitob degan-chi desa, u mushaf deyishga to'g'ri kelib qoldi. Shuning bilan uning ta'rifi buning ta'rifi buning qarashli bo'lib qoladi. Bu yerda mantiqiy xatolik yuz beradi tunishtirishda. Çünkü bu davr arabchadagi mantiqiy xatolik bo'lib qoladi. Buni tunishsak bo'lmaydi buni deb Ibn Hacib keltirgan. Shunga musannif rahimahulloh deydiki bu davr emasdir. Ibn Hacib rahimahulloh degandek bu davr emasdir. Bu davr emas. Qanday bo'lib davr emas desa, musannif rahimahulloh tafsilotini tushuntirib buni deydi. Buni illatini. Li'annal mushafa ma'lumun. Çünkü mushaf degan gap bu ma'lum, nihoyat mashhur ma'lumlik gap bu. Ma'lumlik gap. Ya'ni örfida Arablarning örf odatida til qoidasida mushaf degan gap ajoyib mashhur bo'lib ketgan gap. Ya'ni buni ben Qur'on degan bizga mushaflarga yozilib mutavatir holatga kelgan kitob deb tushundirsam buning o'zini nima deyish ketmaydi? Voy bu mushaf degan qaysi kitob deb so'rash ketmaydi. Chunki kichik bolalarga hammadan mushaf desa, ha bu Qur'on yozilgan kitob ekanligini hammadan bilib bo'ldi. Demak, shuningdek buningga davr kelmaydigan. Mushaf desaligida hammadan tushunib bo'ladi ekan. Ha Qur'oni Karim yozilgan kitob ekan deb tushunadi ekan. Deb andikin musannif rahimahulloh
buni texmi inchikilab tadqiqlab tafsilotni texmi ichmamoqchi bo'lib buni deydi. وليس هذا تعريف ماهية الكتاب بل تشخيصه في جواب أي كتاب تريد. Müsannif rahimahullah deydi. Yani bunu İbn Hacib bunu davr deb rad qilibdi. Lekin bu davr emas. Nima davr emas? Chunki mushaf degan gap Qur'oni Karimda mutlaq bir arab tilidamdi. Bizim Uyg'ur tilida Qur'oni Karim deymiz, mushaf degan bedam o'qimaydi. Qur'oni Karimda hamma tushunadi xolos. Yani arab tilida mushaf degan gap texmi mashhur deydi Musannif rahimahullah. Mushaf degan gap texmi mashhur. Yana bir texmi tafsilotli ichkilab kirsak qanday deganda bu yerdagi yuqorqi nima degan ma nuqila ilayna bayna daffatayil mushafi mutawatiran degan mavzu ta'lifat bu tunishtirish Qur'oni Karimdagi kitobning mohiyatini tunishtirish emas. Kitobniki tegi takti asli vaslini tunishtirganlik emas bu. Balki bu tashxisuhu deydi, tashxisuhu. Ya'ni kitobni bir o'ziga xos bo'lgan alohidliklar bilan farqlantirish. Anladın? Shunda bir gavdalantirish deydi. Ya'ni bunday ko'z oldida namoyon qilish. Meni nimaga desa, ayya kitabin turid degan bir savolga javob bo'lsin uchun. Ya'ni siz qaysi kitobni demoqchi deb kim so'rasa, masalan, birinchi rukun kitobdir desak, unda bo'lsa kitob haqida so'rasak, bu qaysi kitob haqida, kitob degan qaysi kitob demoqchisiz desak, deb bir kim so'rab qolsa, shuningga ko'z oldiga namoyon qilish, shuniki ma'lum bir xususiyatlarni bayon qilib, andin masalan, Qur'oni yozilgan kitobning ikki muqovisining ichidagi ikki tashchiqni, ya'ni Qur'onniki ikki muqovisining ichidagi mutawatir holatda bizga naql qilinib kelgan oyatlar deb bunda deyish orqali Qur'oni Karimdagi ba'zan bir xususiyatlarini deb boshqa kitoblardan farqlantirish uchun degan gap emas. Qur'oni Karimning tegi-takini shunda degan bilan Qur'oni Karimning boyliq tegi-takini tushunadigan bo'lmadik buningda. Barliq tegi-takti asli vaslini tushunadigan bo'lmadik, tunishtirgan bo'lmadik. Velel Kur'an deydim sana. Velel Kur'an. Yani bu kitapniki mahiyetini, tegi tekini tunuştuğalık mı emez? Ya ki Kur'an'ın mı tegi tekini mahiyetini tunuştuğalık mı emez? Hem de bir yerde kitap, Kur'an da işki yapını keltirgenlik. Çünkü Kur'an-ı Kerim'ni kitap depma, Kitabullah dep meşhur bulağılık. Kitap dep mu tilgi elinedi. Onun kendi Kur'an dep mu tilgi elinedi. Hoş. Anladın? Kur'an dep mu tilgi elinedi. Yani bu müdadegellik Kur'an-ı Kerim'nin mu mahiyetini tunuştuğalık emez. Yani yukarı tunuşturuluşumuz, bizde talifatımız Kur'an-ı Kerim'nin mahiyetini mu kamil asli vaslini tunuştuğalık emez. Belki Kur'an-ı Kerim'deki bu Kur'an diye kadar kitap ku da bikim şunda düşünemi kalsa Kur'an diye kadar kitap demek demdi. Kur'an diye kadar kitap hem Kur'an'ını bildi. Lakin bir şey dikkat kılışkı tigiştik biliyor var. Biz Kur'an diyenimiz olan Kur'an lik gidek iki mananı biz gösterdik arkadaşlar. İki mananı gösterdik. Bu sene rahimehullah deydi ya da لأن القرآن اسم يطلق على الكلام الأزلي وعلى المقروء. Yani çünkü Kur'an dediğimiz kelam ezeli diyen Allah Teala'nınki kelamı. Yani Allah Teala'nın kelamı ezeli iskima işletiladigan. Ve alel makru diyen ve sahifelerde okulatkan Kur'an gibi işletiladigan bir ortak bir isim değil. Yani Kur'an-ı Kerim'de Kur'an diye isim ortak isim, ortak söz. Koşmanlık söz de bir söz de var. Koşmanlık. Gap bir manisi 2 3 4 kitapkan. Kur'an'ın yanmışında iki manisi var söz. Biri kelamın ezelinin
kalamul ezeli işletildi. Kalamul ezeli degan Allah azze ve celle'nin sıfatı yani. Kalamullah dedi Kur'an. Kalamullah desek bu vaqtida Allah azze ve celle'nin sıfatı. Allah azze ve celle'nin sıfatı kadim. Bu yanıdan payda bo'lgan emas, yaratılgan emas. Allah Taala'nın sıfatı Allah Taala'nın zatı bilen barpo bo'lib turdi. Bu kadim. Deb aqidada shundoq hammadan aqida shundoq ahli sunnat va jamoatning aqidasi shu. Mana endi Qur'on degan aman ma'ni ko'z kelsa buni addal deb ataydi. Addal ya'ni dalolat qilguvchi, yo'l ko'rsatuvchi, odamning ko'nglini boshlovchi degan ma'nolarni ko'rsatadi. Yeni bir Qur'on desak, yeni bir ma'no shu. Yeni bir ko'rsatgan ma'nosi bo'lsa al-maqru degan yani tillarda o'qilayotadigan, tillarda o'qiladigan, qalamlarda yoziladigan, ovozlarda harf bilan tajvid bilan chiqarilib o'qiladigan. Ondan dillarda yod elinadigan, elinayotgan Qur'on Karim kitobga yozilayotgan kitobning o'zini ya'ni madlul. Alloh taolaning kalami dalolat qilgan ma'na. Madlul. Mana Muşu medlul ne degan bu ma'noni ko'rsatadi. Yani demek ikki ma'nilik so'z endi. Shuning uchun Qur'on desak Allah Qur'onni nimadan bildi tabii ki. Qaysi ma'ni demoqchisiz? Ashu lavul mahfuzdagi Alloh taolaning qadimiy so'zi, qadimiy kalami demoqchi bu yoki bizniki ashu kalamniki medlulisi bo'lgan, ma'nisi bo'lgan, hozir mush Qur'on Karimda sahifalarda yozilayotgan, tillarda o'qilayotgan, qalamlarda yozilayotgan, qalblarda saqlanib yat elinayotgan şu sahifelerni demoqchi mu deb birisi ana demoqchi bo'lsa biz shu vaqtida bizga mutavatir holatda sahifelerga yozilgan, sahifelerga yozilib, sahifelarniki ikki muqovisining orasida yozilgan, bizga naql qilinib kelgan mutavatir holatda qilinib kelgan kitobni demoqchi desak, ha, unda ikkinchi ma'no deb sizga. U vaqtida ikkinchi ma'no bo'yicha aytganda bu Qur'on bizniki ovozimiz mahluk. Harfler mahluk. Bu kitaplar, sahifeler mahluk. Kalemde yazılgan xatlar mahluk hammasi. Bu mahluk degan ma'noni ko'rsatadi vaqtida. Biz ma'no demoqchi, chunki biz usul fiqhda biz mushu Qur'on madlul, Qur'onning addal bo'lgan kalami azalining madluli, ya'ni ma'nosi bo'lgan shu oldimizga Qur'onni Karim haqida izlanish olib boramiz, shuni tadqiqot olib boramiz deganni tushunmoqchiman. Musannif rahimahullah deydi ala anna şahsi la yuhaddu. Endi nima uchun Qur'oni Karimni bu ta'rif bilan ta'rif qildingiz. Başqacharoq bir tafsili, hamma tafsilotni tushunib bir ta'rif yo'qmidi deb so'g'anliga ala anna shuningga asosan ki deydi. Shuningga asosan ki ash-shaxsi ibatin Qur'oni Karimni shaxsga aylantirish, shaxslashtirish, gavdalantirish dedik-ku. Ash-shaxsi la yuhad. Yani shaxs degan bir narsani shaxs, bir odamni ko'z oldimizga keltiraylik. Bir shaxs degan la yuhad degan tilda buni ta'riflab komil to'liq hamma a'zo, hamma parchalar bilan to'liq ifodalab berib bo'lmaydi. Masalan, Muhammad deb men bir odamni ta'riflab bermoqchi. O'tirganlarga. U Muhammadning bo'yi egiz, ko'zi cho'ng, quloqi kichik, qo'llari deb shu qancha sifatlab ta'riflab bersam-mu, u Muhammadni bu odamlar Muhammad degan odam kelsa, tuniy olmaydi. Muhammad degan odam kelsa, ondan agar mana mushu odam mushu deb ishorat qilib qo'l bilan ko'rsatmaguncha nima Muhammad degan odamni tuniy olmaydi. Ondan xuddi shuningdek biz hozir Qur'onni bir shaxs bir ko'z oldimizda namoyon qildik-ku. Nima deb? Shu Mushaf Qur'oni Karim yozilgan kitobning ikki muqovisining yozilgan kitob, ya'ni ikki muqovisining orasidagi bizga mutavatir holatda naql qilingan deb bunda tasvirlab hammalarning ko'z oldiga keltirdik. Keltirgandan keyin biz ko'z oldiga keltirish uchun dedik buni. Lekin Qur'oni Karimning butun tafsilotini
muşu gap bilan nima qolamaydi? İfadalab olamaydı. Çünkü xuddi bir şey ta ki Qur'on-i Kerimning o'zini ko'rsatib, boshdan oyoqqacha hammani o'qitib, madrini ko'rsatib bo'lmoqcha, uni endi bir ig'iz ikki ig'iz gap bilan ifodalab bo'lmaydi. Ya'ni bu yerdagi shayxniki maqsadi ya'ni ala anna shaxsi la yuhad degan ya'ni şu ma'noni demoqchi. Ya'ni chunki had degan gap la yuhaddu degan gap had degan masaladan chiqqan. Had degan nima? Had degan ilmi mantiq istilohida ya'ni bir narsaning butun parchalari bilan qo'shib hammani o'z ichiga olgan holatda tunishtirish, ta'riflash. Bir narsani butun a'zolar har bir parchadan bilan tunishtirish deb degan bo'ladi. Endi misol orqali tushuntirib berdim. Chunki har qanday bir shaxslarni ishorat qilmaydi, o'sha shaxsiga qarab turib, shuniki yuziga qarab turib, mana mushu. Masalan, Muhammadni men igiz, qarchashliq, ko'zi qora, og'zi cho'ng, qo'li qiyg'an, buni kichik deb bir sifatlab o'tirsam, ama bo'lganlar Muhammad kelsa endi tunib bo'lmaydi uni. Men lekin Muhammad kelsa men degan Muhammad meni mushu deb ishorat qilsam, ko'plam tunuydi shundaqmi? Ishorat qilib, o'z ko'zidan ko'plam tunuydi. İşaret qilishim boshqa amal yo'q. Xuddi shuningdek Qur'oni Karimni kamil tunish, aslida kamil tunishtirish, ta'riflash uchun boshdan oyoq o'qib, boshdan oyoq har bir hukmlarini, har bir yo'llarini, har bir inchki nuqtalarini tushungan vaqtida Qur'oni Karimni o'zi tunuydi bu yerda. Lekin buni biz bir ig'iz, ikki ig'iz gap bilan to'liq kamil ta'riflab bo'lmaydi. Şunu bilan mana Qur'oni Karimni kitob degani tunishtirish mishada oxirlashdi. Musannif rahimulloh deydi: "Va nuridu abhasahu fi babayn." Biz bu kitob to'g'riliq tadqiqot olib bilishni, kitob to'g'riliq izlanishni biz ikki bobda keltiramiz. Birinci bob nima haqida so'zlaydi? Qur'oni Karimning ma'ni ifodalashi. Qur'oni Karimdagi oyat qanday ma'ni ifodalaydi, oyat qanday ma'ni ifodalaydi, andoq kelsa qanday ma'ni chiqadi, bundoq kelsa qanday ma'ni chiqadi degan ma haqida to'xtalib o'tadi birinchi bob. Ikkinchi bob bo'lsa, Qur'oni Karimning shar'iy hukmlarni ifodalashi. Hamda oyat ma'ni ifodalagan bo'lsa, bu oyatdan qanday hukm chiqadi, oyatdan qanday hukm chiqadi. Ma'ayat aqimus salata deb kelsa, nima? Aqimus salat degan namoz o'qing degandan farz degan hukm chiqsa, unda bo'lsa, vala taqrabuz zina deb kelsa, zina qilish harom degan hukm chiqsa degandek, bunda qanday hukmlarni qanday ifodalaydi degan haqida to'xtalib o'tadi. Ya'ni birinchi rukun kitobimni 5 ta nimada cho'ng bobni 2 bobga bo'ldim. Ondan Musannif rahimulloh 5 degan. Men kitobimni 2 qismga bo'ldim. Cho'ng jihatda 2 qismga bo'ldim. Birinchi qismda shar'iy dalillarni so'zlab o'taman degan. Shar'iy dalillar 4 rukunga bo'linadi degan. 4 rukunining birinchisi kitob haqida so'zlaymiz, Qur'oni Karim haqida so'zlaymiz degan. Qur'oni Karimni men 2 bobda, kichik bobdan 2 bobda tushuntirib o'taman deydi. Birinchisi Qur'oni Karimdagi oyatlarning qanday ma'ni ifodalashi, ikkinchisi bu ifodalangan ma'nodan qanday shar'iy hukm chiqishini, shuni so'zlab o'taman deydi. Bugunlik darsimiz mishada oxirlashdi va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.